Olinglar bolalar. Hadi, akam ishdan bo'shab ketdilar. Ishdan bo'shabdi? Bo'shabdi. Ya xo'jas. Ya ishlamaydigan odamga go'sht yeyishni kim qo'yibdi? O'g'lim sen baqmat, sen ishlaydigan odamsan. Xo'p bo'ladi. Ha, to'ppa to'g'ri yetishgan ekan. Ne o'zi ishlamagan odamni noishini ko'rganda. Nafsimiz u. Hadi, sochuvlarimni oldim. Ketdim cho'mashga. Ha, bir bor dam olib kelaylik. Mashinada olib turaman. Bo'pti. Oy, sochig'im olib chiqing, men ham dam olib kelamizmi? Ya senga nima bor? O'zi shundoq uyda dam olyapsan-ku. Ha, molga o'xshab yoturmasan, ish pish topking. Ha, jabimiz qo'shimiz qassobga qo'y o'tib o'tirishib tursan ham turmul beradi. Qo'y qattin ishingmi? O'z shu ekanni, ishlamasang tuqqan otingga ham yoqmaysan. Ha, ko'rsan chiqib bolam. Agar qizni ko'ndirsang, bir oydan keyin to'yini qilib beradi. Ko'ndirib kelaman, hadi. Men katta o'g'ilmani birinchi uylanmaymanmi? Senga sovchiligi borsam, o'g'lim ishlamaydi, g'ir darmayo deymanmi? Ha, nobodo to'yini qilib bersam, bitta boqmani ikkita bo'ladimi? Pari. Boqaman deylarmi? O'zlari ham 30 yildan beri hech qayerda ishlamaylar. Faqat oyim boqarlar. Eski pakupayib, eski stolamiz ishlamaydigan. Yaxshi. Ishlamaydigan narsalar olasanmi? Ishlamaydigan eski narsalar olamiz. Boqmani bu yoqqa chiq. Ha, tinchlik. Mana mashina olaring. Nimaga? Ishlamaydi bu. А мы все дальше живем, курим и пьем.